Ha, Vaqti kelsa topib bo'lmaydi shu narxga ham. Topib bo'lmaydi, to'ppa to'g'ri. Kerakli payt olaman deganingizda topilmaydi. Mana ko'ring endi buni. Semental oqtargan ko'pni boshida ham aytdim-ku aka. Buni qayerdan bilaman? Obunachilar telefon oldi. Semental qayerda bor? Vo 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 vo. Akalar. Greenford qarang. Baliq, u baliq misoli akalar. Oyoqlarini baquvvatligini ko'ring mana. Aka, nechi pul ekan pullari ikkalasini? Pullari. Turishini qarang mana. Otga o'xshaydi. Hammaga assalomu alaykum, Baraka bozor YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchog'oy mahallasiga kelganmiz. Akalar, sotiladigan zotli novvoslarimiz bor. Shularda birma-bir ma'lumotini beramiz. Akalar, bugun 16-iyun, haftaning dushanba kuni biz video sumkani boshladik. Bugun mazza video bo'ladi, akalar, ko'ryapsizlar. Assortiment o'ta yuqori. Soni ham 20 dan ko'p shekin novvoslarni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Zuhriddin aka, keling. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum obunachilarimizga ham, hammaga. Yashang. Sementallar bugun yig'ib olibsiz bugun a? Ha, bu bir partiya bir Ko'ring, mana shuni aka, bir bir maza qo'ra qilib. semental bor aka. Voh, voh, voh. Semental so'ragan obunachilarimiz borda, aksariyati Xorazmdan edi. Yani kecha ham telefon qilishuvdi. Akalar, mana korobkalar tekis sementallarimiz bor ekan. Paltarashga, yemlashga tayyorlar. Hammasi 1.25, 1.30 gacha mollar. Katta bo'ladigan mana. Xo'p, Greenford, Chiplari bilan turibdi Mickey hammasi. Mouse. Bu yog'i Greenford go'shtdor, bari o'zimizda haligi nimalardan. Aha. Bo'ldi aka. Xursandmiz namoz ko'pligidan. Boshqaramiz bo'lmasa aka. Boshlayveramiz aka. Mana pul yengillari ham bor ekan akalar. Bular mana shu chiqaveramiz bo'lmasa. Bo'ldi aka, birinchi raqamli buqamiz Aha. toza Greenford aka. Toza Greenford. Pul yengil ekan, kichkinaligidan bilyapman. Bo'ylari akalar 1.20 dan oshiq. To'qol varianti. Bormi sherigi? Tozasi aka. Mana shu birinchisini o'zini nima qilib qo'ya qolaman. Qani baqoyinchi aka? Bujon qochdi. Mana buni ko'ring. Akalar, hozir Ishtahalari ham narxini bilmayman ajdar to'g'risi, aka. Lekin zo'rjon arzon o'tyapti. Tumshuqlarini Oldingi qarang. novvosidan shu qoldi qolmagan deyarli. Ya, qolmagan, qolmagan. Nechi pulga beraveramiz aka? Aka, oldi qochdi qilmayman, 24,5 kami bor. 24 million 500 ming kami Kami bor. bor. Akalar, qora qizil Greenford. Savdosini aka obunachilarga qo'yamiz, Aha. kelishtirib beraveramiz. Bo'ldi gap yo'q. 24 larga ham ketaveradi aka. Mana buncha, ha. Qani ketdik, Mana keyingisiga buncha o'tamiz. deyilmaydi, ammo suyagi buzuq haqiqiy bo'ladigan aka, tonna Aha. bo'ladigan. Yaxshi. Keyingilari 3 ta aka. 3 ta. Probkasiga e'tibor beramiz. Bu aytilgan summalar ancha o'tib beryapsiz ekan, eshitdik Zoirjon. Kelishtirib beramiz aka. Akalar, bu narx hozir telefon qilsang shu. Endi mana busini ko'ring aka. Bu sementalga sementchini shekilli. Ya, dahshat aka moldi. O'zi mana tanasidan bilinib turibdi akalar mana. Qani bunday qilib. Baxmalga o'xshaydi badani. Bu qarang. Qog'ozi o'zi yo'q, qog'ozda aka. Mana ko'ring. Ustilarini ham qarang aka, belini ham. Yem ko'rmagan aka. Mana uni ko'ring. Voy. Ha, 350 ga kallalari ham ajoyib. Ha, o'zi 350 atrofida, lekin zoti juda ham bebaho zotdan aka. Sementalga tortib. Ajoyib haligi sort. Ha. Bunaqa Bo'ldi mol gap. to'g'risi Akalar mana bilasiz, mana shu Zoirjon uncha muncha molni maqtavermaydi. Yo'q, Akalar mana bilasiz xarakterini. chiqarib Yaxshi kuzataman narsani aka, aytyapti. mana shunaqa mol kam bo'ladi. To'ppa to'g'ri. Bu Greenford bu ham aka. Ha, Greenford akalar bu. Greenford faqat oqchiroq undaqa. Akalar, bo'yi 1.25 dan baland. O'ylamasin, turibdi. jaydari paydari deb. Mana. Tuxumbosh varianti. Ammo rosa katta bo'ladigan mol ekan mana shu ham aka. Aha. Hozirgi holati buzov ekan lekin, ha? Anvar aka, bunday aylantiringchi. Ajoyib, ajoyib. Молодец. Bularga nechi pul aytamiz? Badani o'rtacha, lekin juda ham katta bo'ladigan mol aka. Bir dona qilib mana shuni olib baqsa aka, Ha, tonna bo'ladigan mol. O'zi akalar bilinib turibdi. Yosh narsa aka. Odam maza qiladi. Qani o'nganni ko'raylikchi. Yaxshi. Nechi pul ekan Zoirjon? Mana shuni o'ziga bitta narx aytib qo'yaymi? Zo'r bo'lardi. Xo'p. 26 million kami bor. 26 million. 25 yarimga kirib boraveradi. 25 yarim kirib boraveradi. Bo'ldi. Bunisini ko'raylikchi. Nechi pul deymiz buni? Bo'ldi, buni boylang. Ikkinchiga shuni boylavering. Buni aka ko'ring endi mana oyoqlari va quvvat hozir yana bitta sherigi bor. Aha. Mana. Endi buni o'zini ham so'rashi mumkin aka. Aytib qo'yingchi aka. Endi sheriklari bilan qo'shib aytmoqchi edim, 26,5 kami bor aka bunga. 26 yarim kami, Kami bor. Qancha kamaytiramiz? Aka, Samarqandgacha dastavkasi bor, 26 millionga kirib boradi bo'lish narxi. Aka, ikkalasiga 25 yarimdan qilaylik. Ikkoviga deysizmi? Ikkalasiga 25 yarim deyapsiz, unga 25 yarim. Bo'ldi, bor, Ketaveradi. ikkovini bir joyga jo'nat desa, Mana aka buni qarang. ketaveradi. O'pshim gaz uzunmikan Bu buni katta aka? mol aka. Akalar, 1.30 demay, 1.28 bo'yi. Qora qizil Greenford. Mana qich. Abdulla aka. Urmaydi, urmang, mumkin emas. Korpus ko'ryapsizmi kattaligini? Ha, korpus katta ekan Qarang. molni. Yonidan ko'rsating. Uzunligini qarang. Yaxshi. Kishi uzun qo'pol narsa. Aylantiringchi aka. Polvon ekan chin ovoz. Bo'yi ham 1.25 dan kam emas. Aha, plyus aka. Xudo xolasa Nechi pul plyus. ekan pul aka buni? Aka, реальный oladigan odamga 26,5 ga bir o'zini ham доставка qilib beraman Samarqand viloyatigacha. Orada Toshkent, Jizzax Aka, hamma yoqqa qarang. ketaveradi. 1 2 3 25 ham aka. Ketdi deb qo'ying. Ketaveradi aka, sizga yarasha keyin pichoq deb shov-shuv bo'lsin. Boshi aka. Uchovini bir joyga olsami 25 beramiz. ham ketdi gap yo'q mana. Lekin Donabeyga olsa sal narx o'zgaradi lekin. Ozgina. Ha. Lekin mana farqini ham ko'ringda, buni bekorga bu katta mol bu. Katta ekan. O'zini 26,5 ga. Mana buni ham chiqaring. Qani endi aka. Ha, buni ham chiqarib keyin o'tib ketaveramiz aka. Qani Abdulla aka. Bu Mickey Mouse, Simmental aka hammasidan bor bunda. Xullas qisqa aytganda gibrid varianti. Aka Gibrid toza variant. zot. Toza zot. Toza mana kallasidan, ketlaridan ko'ring. 1 gramm ham ichida bir xiraligi, bir hashakini qoni yo'q. Aha. Bo'ylari akalar 1.25 ga qarab ketyapti. Hozir aka bitta orqalarini ham olib ko'ring, korobkasi ham to'rtburchak. Qarang, Aha. dumi, so'risi baland mol. Bunga O'zi hech bir lekin- deymiz. Bo'yi juda baland emas bu molda, bu eni enli mol bu. Ha. Yo'g'on. Yo'g'on. Bu ham oldi qochdi qilmayman aka, 26,5 ga kirib boradi. Shuni kelishtiring aka. 26,5 ga kirib boradi. Bitta kelishtiring shuni ham aka. Aka, savdosi bor. 25 ham qo'shib yuboring mana shunga. Yo'q, bunga qo'sha olmaymiz. Bu qimmatroq Balandroq kelgan. yeganmi? Lekin bulardan o'zi почти bir xil narsa-yu, endi narxida ozgina farqi bor-da. Olingandami? Ha. Aha. Lekin to'g'ri uni qo'shib so'rasa bir murosaga yuramiz, lekin mana shu bilan bir xil narsada qarang, endi jicha eti yaxshi buni, jicha Ha. sifati a'loroq qarang. Tushunarli. Orqalari to'rtburchak. Ilklar buzgan ekan. Aka O'ylashim 25 hamdan bo'lganda 102 ming bo'lar ekanda. 102 million bo'lar ekanda. 102 million bo'ladi, to'g'ri. 5-inchi. 25,5 dan 5 ketaveradi. Yashayvering. Endi qarang. Hisobini bilamiz-u. Endi qarang. Xo'p, endi akalar To'rtta shoxli varianti. Aha. Zo'rlar hamma. Давай. Kechaylik. Xudo xolasa bir savdoga qilib beraman, kelishtirib bularni ham. Qani shaqol chiqavering endi bir maza qilib syomka qilaylik tepada. Xo'p, ketdik akalar. Mana buni ko'ring. Endi shu shoxdorlar, Zorjon maqtagan novvoslar. Yaxshi narsani aytadi, tavsiya qiladi o'zi. 1.25 dan baland novvoslar. Olib chiqaveringchi tepaga. Hamma yo'q ko'rinsin menga. Telefon tengqib qo'ying ukam. Mana zo'rdan 2 aka. kilo buni vesi, Zorjon. Polvon ekan novvos ancha. O'ta ham polvon aka. Hozir talab ko'proq bunaqa novvoslarga o'zi ham. Bular bilib ko'p turibsiz. boqilmaydigan Aka, mollar-da bular aka. tezroq, qassobga beray deydi. Hali yemni qimmat paytida cho'zib yurmaydi Ko'z aka. yurmaydi to'ppa-to'g'ri. Birpas yetiladigan mollar aka. Lekin aka, Kilasini 400 ko'rdim aka. ha, aka 400 oshiq ham chiqib qo'yaveradi bular, bilib bo'lmaydi Abdulla aka. aylantinchi. Og'ir keladigan to'rtburchak molda. Mana shu o'rtaroq olib ketchi. Qora qizil Greenford ekan bunisi. Bu ham konkret. Aka nechi pul aytamiz narxni? Aka to'rttasini bir joyda qilib beraman chiroylilab. A bo'ldi gap yo'q. Tortavering. To'rttasi bir yerda ekan, bilaman. Yurishni qilamiz. O'ta ham konkret mollar, zo'r. Mana bular ko'r. Davom etamiz akalar. Mana buni ko'ring. Ay to'rttalikda mana endi uchinchisi chiqyapti. Kallalari kichkina Qora aka. qizil Greenford. Korobka. Hop, hop. Baqa aka, baqa aka. Juda shustriroq ekan. Shular qo'yib olay. Mana aka. Ha, baqa Bola. bo'laverinchi. Kallarni Keyin ko'rib qarang. turaman. Sherigini bo'yi 1.30 demaymiz, akalar. 1.28 atrofida bo'ylari. O'ta akalar qalin mol ekan. Buni eniga, yoniga Aka- e'tibor beringlarda. Suyagi buzuqligiga e'tibor berishsin aka, bular suyagi buzuq mollar. Hali Abdulla o, tanlashni bilasizda aka. boqma aka. Ha, общем. Unaqa yem kuyib, unaqa bo'lmagan bular. Buni Chala egasi chulpa naq turibdi aka hozir. Mana uni ko'ring aka. Ko'radida mana. orqalarini. Bu novvosimiz tulab qolibdi akalar, ko'ryapsizlar mana. Buzov ekan hali bu. Orqasi ham to'rtburchak. Qani? Oo. Yelkani qarang. Bo'sh yurganmi deyman-da bu. Bular aka haqiqiy paltarashkalar. Aha. Bularni 4 oy yaxshilab baqsa yetadi aka. Eng Bir aka pasda- muhimi qora qizil ekan. Akalar qora qizil Yap. bilasizlar. Zotiga gap yo'q aka. Ertadan keyin bozorga olib chiqsangiz ham zo'r ketaveradi puli. Kelib chiqishi unaqa hashaki molda olib qo'shib qo'yilmaydi. Toza qonli Greenfordlar. Aha, Shoqli variantlari. to'g'ri. Aka nechi pul ekan endi pullarini? Ayting to'rtta. Aka bularnichi Bir joyda aka. Tegma, tegma. Oldi qochdi qilmayman. Ha. Реальный oladigan odamga доставка lari bor. Hop. 26,5 dan yetkazib beraman. 26 million 500 ming. 27, 28 kami bor, ana mana 26,5 dan kirib boradi uyga. Yaxshi-da. To'g'risi. Ko'ryapsiz, 24, 25 ga ham kichkina mol sotilyapti. Bular qarang, buqa bo'yotdi-yu. Necha o'tib bergan aka? Aka, kelishtirib beraman. O'zlarigami? O'zlariga Ha, kelishtirib bo'ldi. Akalar beraman. 26,5 dan o'zlariga kami bor ekan. 9-chi bir par mollar aka. Bitta sanab qo'ying. 26,5 dan aka, 3 4 5 6 7 8 9. xayri bor aka. Aha, 26,5 dan kami bor. Endi akalar yana ham jiddiylashamiz. Endi To'rttalimi, ikkitalimi Ha. bular? Endi aka, buni o'zini bittasini chiqaramiz, keyin mana bu 3 ta to'qol varianti bor, bitta chiqarib Bo'ldi, qo'ya olib qolaman. chiqavering. Qani, qani, qani chiqarsinchi. Sementalmi bu aka bu? Bu aka semental desa ham bo'laveradi. Mana shularni ichida kelganda endi. Ha, semental. Molni o'zi tushungan odam xohlasa Lekin Greenford akalar deb chibi olsin. bor ekan. Toza rossiyskiy varianti ekan. Ya, o'zi Ovoz qalinligini tamom ko'ring, bo'lgan molni narsa ekan. suyagi buzuqligini. Mashalloh. Suyagini qarang, osonam buzuqligini, ha. Bo'ylar aka 1.30 tiniq turibdi mana chipi. Tiniq. Oyoqlarini qarang, baquvvatli. Bo'sh yurgan ekan, unaqadan. Bular boylanmagan mollar aka. Ha, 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 ha. qarang turishni. Qani baqa tortingchi. Kallasini ham bir ko'rsatib qo'ying. Tumshuqlari ham kalta, to'rtburchak. Qalin mol. Молодец. Korobkani qarang akalar. Nechi pul ekan puli aka? Aka, buni oldi qochdi qilmayman aka. Ha. Bilasizmi, bunaqa mollarni 32, 33 dan ham aytib, Aha. mana o'zimiz ham sotib yurgan. Aka, реальный oladigan odamga 29 millionga u bu narsa xayri ham 30 bor. millionga kami bor aka. Endi ko'ring, kichkina mol ham emas bu. Aha. 25, 24, 25liklar buzoqlarga ikkita keladi-da mol. Haqiqiy To'g'ri, to'g'ri. toza qonli mol aka. Qarang. O'zlari kami bormi aka? Ha? Bo'ldi gap. O'zlari kam aytib beramiz. Mana Yo'q. molni. Jiddiy. Akalar, Mickey Mouse'ni 1.30 santimetrligi. Серьезный qarang. ko'ring. O'ta jiddiy tuxum boshligini. Mashalloh, mashalloh. Qani bunisi? Greenford mana. Qora qizil to'qolli. В общем, polvon akalar, buni ovoz turishini qarang. O'ta go'zal akalar, o'ta. Mana shunga yomon ishqiboz bo'ldimi? Korobkasini Aka, qarang. bola mol. Liniyani qarang, liniyani qarang. Mana bunday Molni Greenfordni ham aka o'tib oldim. qora qizil hamki katta bo'ladigani. Uni qarang. Hali mancha Instagramga bo'lib chiqaman semiradigan deyapti. emas. Filminnoyi, hoji aka. Bo'ldi, bo'ldi. Qarang. Bu nimasiga dori qilingan ekan, ko'rdim. Gap yo'q, zo'r bo'libdi aka. Mashalloh. Boshlab quribdi o'zi. Ha, u ja katta ahamiyatli narsa emas akalar. Novvos o'zi sifati gapirsin akalar. Bir tortingchi Abdulla aka, sahnaga chiqsinchi, maza qilaylik. Mana aka. O'zi akalar Mickey Mouse eng zo'r novvoslardan, lekin Grifon chiqqandan keyin Mickey Aql ketib Mouse'ni ham qoldik. aka ko'ring. Angus hijolatda buni yonida. Korobkani. Mana ko'ring, yon atrofidan shunday olib ko'ring, yuvoshligini qarang. Mashalloh. Aka nechi pul ekan pullari ikkalasini? Pullari. Turishini qarang mana. Otga o'xshaydi. Aka, Yaqinlashtirib aka, yaqinlashtir. mana molni ham 30-32 desangiz yarashaveradi. Lekin bitta chiroyli qilib nima qilaman? Bunga ham 29 narx qo'yaman. 29 bungachi. Bunga 30 aka. Yo'q, unaqa qilmang aka. 29 dan kami bor deng aka, yarashaveradi. Ha, unda juda Ha, yo'q, yo'q Keyin- aka. Mana buni qarang. Bu, Korobkasini qarang buni. he, buni to'g'risi bir 32 ga sotmoqchi edim hozir. Aka, narx-navo sizda ancha tushgan, u nima qilmang. Bo'ldi aka. O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyat bo'ylab Aka qarang, 30 million kami bor. Kelib ustida yo onlayn qo'lni siltab savdo qilaveradi. Kami bor. Xo'p, bo'ladigan aytingchi aka, ikkalasini. 29 dan ketaveradi. Bo'laveradimi aka? Tushunarli, tushunarli. Xo'p, Mana akalar, ko'ring. Xayri bor, kami bor. Buqa arzimasa aytingda, bu kuchli mollarda ular. Bo'ldi. Xo'p. Sifat kuchli aka. Endi mana buncha tonna, mana buncha kilo demayman, lekin sorti toza mollar. Ha, o'zi bilim turibdi. Qoni toza O'zi mollar. turibdi, ikkalasi ham akalar. Ko'ring. Endi arzon narsalar bosda. Ket. Vo, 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 vo. Akalar, Greenford qarang. Baliq, u baliq misoli akalar. Oyoqlarini baquvvatligini ko'ring mana. Arqon tushmagan ekan, kallasini ko'tarmadi. Bitta tumshuqlarni ham ko'rsatib qo'ying Akalar, aka. vesi 400 qancha ham turibdi bu. Tumshuqni ko'rsating, tumshuqni. Qani? Tozasi aka. Ha, o'zi bilinib turibdi akalar. Ular novvoz tushunmaydigan odam bilib turibdi. Haligi Menga qarang. katta bo'ladimi demaysiz aka, o'zi Ha. suyagi buzuq, topida turibdi mol. Topida. Filmnoy mana shuni agar 420 ta, 430 ta atrofida e, vesi. aka osh keladi mol. Noshiqmi? Ha, ko'p aka, bu baquvvat mol bu. Nechi pul ekan puli aka? Bu eng galaboshisi hozirgi mollarda aka. Aha. Aka bunga 31 narx qo'yamiz. 31 million Kami bor. Kami bor. Qora qizil. Turishni bilmayapti xolos bu. Agar Aha. qo'yib yuborsangiz hozir dahshat ko'rsatib yuboradi o'zini. Nechi pul ekan puli aka? 31 kami bor aka. O'zani Dastavkalari mikkilar bor. parakani aka bitta narx bo'lgani zo'r bo'lardi aka. Ulardan ancha dadil bu. Yaqinlashmaydi hamda. Aka qarang. Mana hozir olib borsa oldiga Ha, bitta olib chiroylab boringchi, narx qilib yuringchi. beraman. Haligi semental gibridni ham qo'shingchi bo'pti aka. To'rala kattani. Mana qarang. Bir. Mana semental gibridni. Qancha dedingiz buni? 28 dedingizmi aka? Mana uni 29. 28 emas? 28 qilib beraman dedim. Ha, 28, qarang. 29 dan ikkita 31. Endi gapiringchi. Qarang. Eng Aka. novvoslar polvonlarni yig'ilibdi. To'rovini bir joyda olishsa aka, Ha. 28 million 500 ming so'mdan beraman. Mashalloh. Bir joyga. Bo'lish narxi mana. Yetkazib ham beraman ichida. O'zi gala boshlab, a turardi, sementallar egallab olibdi. U mana nariga Ha, u men ba'zi Yo'q. vaqtbanda. bir partiyalik uchun qo'yildi-da, ular Ha, bir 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 partiya. partiya. Ha, tushunarli, Mana ko'ring. O'zi gala boshi. 28 yarim. Gala boshi degan. Agar don olib olaman desa, narxlar sal o'zgaradi aka. 30, 29 dan 28 qilib beraman. 28 million 500 da aka uyga kirib borishi bo'lyaptimi? Samarqand Samarqandgacha? viloyatigacha. Tekinga Uyga kirib bo'lyaptimi boradi. shunda? Bekor, bepulga. Ortiqcha yo'l kiro, anaqa qo'shib ber, unaqa bunaqasi yo'q. Bo'ldi. Ana ketdik. Sementallar bir pachkasi 7 tami? Yo'q, 8 ta. 2 3 4 5 6 7 ta ekan. Ana ularga 8 ta agar. Ko'rsinchi. Yo'q, bu ham mana shulardan aka. Aha. Bular bitta fermadan chiqqanda hayda. Bular Semental aka- chiqaringlar degan akalar mana sementallar topildi. Xudo xolasa narxlarini chiroyli qilib berishadi Zoyirjon. Bular aka. 1.25 akalar hali buzoq ekan. Qani? Ha, bo'ldi, bu ham semental aka. Yaxshi. Aka, Hammasini chipi bor ekan Zoyirjon. hammasi chipi bor aka, rossiyskiy sementallar. Faqat shoxi kuydirilmagan. Ha. Shoxini kuydirib qo'ysa aka, ko'ryapsiz, 40 million, 30 million deb boryapti. Qanaqa? Lekin akalar yemga tayyor ekan. Unuttirishni qarang. Yemga tayyor varianti. Mana buni ham aka, chicha arqachalarni ham olib qo'ying, Aha. korobkachalarni. Uni qarang. Вообще tekkiz mol. Sifat. Voy. Bu ham mana shularning ichida kelgan endi, hali Greenford turib bu, lekin mana shular Greenfordga qatorida semental, ketaveradi. smeshin deb qo'yaylik, lekin akalar Birgalar shular korobkasiga bilan qarab birga yugurib ko'rasizlar. yurgan. Aka nechi pul aytamiz shuni? Bular unaqa semiz mollar emas. Ha. Aka, Tak, tak. bularga endi bitta narx qo'yaman aka, Hop, lekin so'ramaysiz. so'ramaysiz. Nimagaki mollarning narxini ko'tarib, mana buncha kami bor degim yo'q. Ha. Uchtasini, Hop. bitta bas, uchtasini 26,5 milliondan dastavkasi ichida qilib beraman. 26 million 500 dan 3 tasi. Uchinchisini ko'rasiz. Bu ikkovidan ham katta. Bo'ldi gapi. Ko'raylikchi qani. Lekin sementallar aka tug'ilgani narxi aniq bo'ladi, bilasizlar. E, kichkinasi ham 23 million, 24 million bo'lyapti aka. Kichkina buzog'i ham bu. Qani? Voyaga yetib, Mana uchinchisi mana ekan aka. mana ko'ring bo'ylarini. Tozaligini qarang buni. Aybi aka, bularni aybi bitta aybi bor, yem ko'rmagan. Ha. Lekin Yem. bo'yni zo'r o'sib turibdi lekin. Kunjara unaqalarni yemagan. Agar bularni Ha. zagon qilib qo'yib yuborib, yo boylab, chiroylilab yangi yilgacha voyaga yetkazsa aka, Shuna qaranglar. bularni bittasi 60-70 Zorjon million. 7 tan 8 tanichi bor, bitta quyuqsa aytib qo'yamiz, ko'pchilik Bitta turibdi qo'yib beraman. hozir, ha. Chiroyli narx qilib Og'ir beraman. narxini bilib olaylik, ko'z murojaat qilaylik akalar. Keyin bitta so'rayman. Mana. Voy voy, mana qarang, go'zalligini qarang. Haligi Xorazm bozorida 90 million, 80 million degan Mana shu sementalni mollar bo'ladi rangi aka. yo'q, o't o'zi yo'q, faqatgina Mana shular akalar bo'ladi. Bu nimagaki manuncha bo'lib semirib qolmaganda bu mollar. Ha, ha. Bu mollar aka qarang bo'yini. Buzoq. Salkam odam bo'yli keladi. Ammo aybi yem ko'rmagan xolos. Korobka zo'r. Orqalari to'rtburchak. Lekin Oyoqlari stakan tuyoq. o Mana zot olsa ham bo'lar ekan. bilinda. Yo'q, Ya shunaqa sakraydi. Buni Chiplargacha bor ekan. sementalni asosiy nechtasi so'raydi zotga. Zotga. Qarang. Sakraydigan bormi deydi aka. Ha. Xo'p, mana shuni ham qo'shib 26,5 bo'lyapti. 26,5 dan kirib boradi. Aka, bu O'sha o'sha gap so'ramaysiz. Tortishmadim. Baraka. Abdulla aka hamma bilib turibdi lekin buni. Buni aka zot olaman desa o'zini 28-29 narx etsangiz ham birov urushmaydi, yarashaveradi aka. Lekin maqsad sotish. Kelishiga Akalar qarab sotib adashmaysizlar. beramiz. Agar uchalasini 26,5 dan uyingizga olib borib beradigan Hoji bo'lsa, aka, umuman adashmaysiz. Molni ortiqcha maqtaymanu, mana shu buni ko'ringda, mana bu 30 Ha. millionlik molni ko'ring. Oh, oh, oh. 5 sm farq qilyapti. Endi aka, mana korobkalarni ko'ring. Toza narsalar, bular Betlarida anaqa nima qilmagan. Shunaqasini ko'proq olib keling, semental. Endi yo'qda aka bu. Topish qiyin, a? Defitsit narsada qimmat, bor qimmat. Qimmat, ha. Chetga yaxshi pulga kiradi. Qani, Abdulla aka faqat chiqing. Sheri chiqadi ana. Men nima demoqchiman akalar, semental bu tonnaga qiynalmay yuradigan Yo'q. novvosa turkumiga kiradi. Mana Nima qilavering? Anguslarga o'xshab. O'zini chiqaraveramiz. Go'sht yo'nalishi misol uchun. Qani? Vo, bu ham zo'r ekan, a? Lekin tuklarni zo'r to'kib qo'yibdi bori. Aka, mana shu mollar 8 tasi bir joyda yurgan. Iya, bir kishini molimi? O'zim Bitta fermani moli. Bir qo'ra. Xo'jalik fermani moli ular. Ha, ha. Ammo Qani sherigini olib kelingchi. Bormi? yo'q, sherik katta u. Mana Katta, o'zini ha, bo'ldi chiqaraveradi. o'zi ekan bo'lmasa. Ha, bu yuzini ko'rsating. Toza semental aka. Mashalloh. Nechi pul ekan puli, Zoirjon? Aka. Xo'p, Men so'ragim kelyapti-da, to'rtta qilib yuboraylikmi? yo'q, unga iloji yo'q aka. Unga iloji yo'q. Lekin biz ham olganmiz-da, biz ham Ha. oz-moz qolsa sotadigan odam. Ha, Aka, buni 28 millionga dastavka qilib beraman. 28 millionga. Endi ko'rib turibsiz aka, bilasiz. Ortiqcha narx aytganim yo'q lekin. Aka 500 ming o'tib bering, u zo'r narx bo'libdi. Bo'ldi, siz sazangiz 500 mingga o'lmasin. 27,5 ming. Aka, Kelishtirib uni beraman. Hozir 26 ham chiqargan novvosamiz katta, keyin eti ham o'zi. Shirasi ham yaxshi, Shirasi ham yo'g'onroq yo'g'onroq. Lekin oxirida quyuq suv qilib tushiramiz narxini yana. tushiramiz. Oxirida. Konkretlab tushirib beraman. Bo'ldi. Mana ko'rsating. Bulardan sal nimarog'i xolos. Eti 1 million farq qilyapti narxi ham endi lekin. 1 million farq qilyapti. O'shanga Endi yarasha. olinishida ham bunaqa balandroq olingan akalar. Lekin buni bittasi xira deb bo'lmaydi. Yoshida farqi bor xolos. Buni yoshiga yetganda mana shular ham dahshat bo'lib ketadi. Endi Zuhriddin aka, Aka. bitta mana shu to'roviga bitta nima qilib qo'yasiz. Ha. Balki to'rilasin bitta odamlar. To'rovini bitta olib qo'yasiz. Sementalli korobka zo'r bo'ladi, aka, uni qarang. Давай, chiqar uni. Bularni o'zi semental boqib yurgan odam tani tozaligidan bilib oladi bittada. Aha, qani ketdik, ketdik, ketdik. Voh, chiqishini qarang buni. Mashalloh. Imkonim bo'lganda yettalasini o'zim olib qo'yardim. Chunki akalar normal pul qo'shadi bular. Bular bo'ladi-da 60-70 millionlik mollar Normal pul bo'ladi. qo'shadi. Mana hozir Zoirjonda shu narx turibdimi akalar? 2-3 oy boqingda normal foydasi bor Aka, bularni. Molda bu molda arzon qimmat deb bo'lmaydi. Ha, Vaqti kelsa topib bo'lmaydi shu narxga ham. topib bo'lmaydi, to'ppa-to'g'ri. Kerakli payt olaman deganingizda topilmaydi. Mana ko'ring endi buni. Semental oqtagan ko'pda boshdan aytdim-ku aka. Buni qayerdan bilaman? Obunachilar telefon oldi. Semental qayerda bor? O'zimdan ham so'rashadi aka. Mana akalar semental. Mana, mana ko'rsatib qo'ying. Bular Grenfort emas, Beligolov bas aka. Chipigacha turibdi. Ha, uni aka bosh tekshirib qo'yib bo'ldim. Mana bu eng suyagi Aka buzuq nechi pulga ekan, bu beramiz katta ekan. bularni? Aka 61 qilib beraman aka uni. 61. 30 bilan shunda? 31 dan. 30 ekanda aka. Eng katta. Mana. Zorjon 30. Qolaversin, qo'yuqsiz kelishamiz. Mana uni ham ko'ryapsiz aka. Ha, ha. Yomon narx qo'ymadimmi? Xolos baho ayting aka. Yo'q, sementallar aka, Yo'q. obunachilarimiz juda yaxshi. Semental bo'lsa ham, boshqa bo'lsa ham aka Zo'r ortiqcha narx. qo'yilgan. Bor. Kami bor. Kami bor. 31 dan kami bor. Ha. 60 qilib beraman, yana savdolashamiz hali. Yana kami bor. Hayda. Xo'p, akalar davom etamiz. Endi sementallarda ham gala boshlar chiqyapti. Qani buni o'zini ko'raychi. Baliq o'qiyapti, Zoirjon Bu bunisi. eng katta gala boshisi. Instagramga ash chiqaman deyapti akalar. Ha, mashina ketdi. Bak turavering. Assalomu alaykum. Kim olsa ham bori akalar. Mana aka. Tonna qilganingizda men chaqiring, syomka Mana qilib shunaqa beraman. shoxli bo'ladi aka. Ha. Haqiqiy mana shu nimalar. Mana qarang, shoxni. Bu ajoyib qayrilgan bo'ladi. Aha. Bunaqasi aylantiringiz. Endi ustini ham Suylab o'ta buzilgan ekan-chi, bori akalar. Ne qilamiz-da? Ne kelamiz bu qaratmay. 5 bog'i. Qani? bu sal ozg'inroq. Bu Zoirjon yaqin chiqardi-yu, 36 ming chiqardim yaqinda, shundan semental sal semizrog'ida, bo'yi shuncha edi lekin. Bu bo'yi baland bu moldan. Eng bo'yini o'lchasi mana shu. Shunaqa ekan. Lekin oyoqlari mana Lekin stakan nima tuyoq. demoqchiman, semirsa akalar shunaqa bo'ladi. Lekin Mana buni chipi puli bilan yengil aka, bular unaqa yem ko'rmagan, kepak mepak. Selos pelos shunaqa bo'lsa kerak Bo'ldi. bularni yemishi. Yaqin chiqardingiz, o'shanga o'xshatdim-da. Chiqadi, chiqadi. Bo'yi o'xshadi, lekin Bularda aybi Semirgan shoxi yo'q. kuydirilmagan aka. Ha, Mana shu mol to'qol bo'lsa 40 milliondan kam chiqmaydi narxi. to'qol bo'lsa. O'zim bilan ko'rib yuribman aka, to'g'risi. Nechi pul ekan puli aka? Aka, mana uni qo'shib yuboraveramiz haligi undan oldingi ikkitaga. Ha, 30 milliondan dedik, savdosi bor aka. savdosi bor dedik. Mana bo'y basti hamma yo'q, javob beraveradi aka. Ha. Endi buni aniq bununcha narxi deyilmaydi, lekin kelishtirib beraman, 30 million kam bor. Ha. Mana o'si bunisi sal jiddiyroq, endi bunga sal qo'shib berishadi aka. Aha. Bunga 32 ga baho qo'yaman, kami bor. 32 Endi baho. toza narsalarda aka. Qimmat Endi keladi. qarang Zorjon, hammasini olsachi. Hammasini olsami? Qani gapiringchi aka, bir maza eshitaylikchi. Men atin so'ramadim kamidan, shundan hisobini qilib qo'yasiz. Endi molni ham qarang. Har qanday oddiy bozorga taqqoslasangiz ham to'g'ri kelaveradi narxi. To'ppa-to'g'ri. Jaydari molga taqqoslasangiz ham qimmat emas. Qani aka? Bitta quyuq suyuq qilaylikchi. Mana shu 1 2 Mana aka. 3 4 Chiplari bilan 5 hammasi 6 korobka 7 8. 8. Mana akalar, chiplar. Qani eshitdikchi aka? Zo'rdan aka, bitta narx qo'yaman aka. Hop. Katta-yu kichik mana uchtasini 26,5 dan bo'lish narxida Uchtasi chiqadi. 26 yandan qo'ydik. Qarang. Hammasini bir joyga mana oldi 32 million. Aha. 28 milliondan beraman. 28 milliondan 8 tasi. Dey o'ylab qaraganimizda hozir 32 bo'lsa, dey kelamizda. Yaxshi. Zo'r narx ekan akalar. 28 milliondan 28 milliondan kirib boradi. bir joyga olsa, Bir joyga olsa. O'zbekiston bo'ylab qilib beraman. Yo, bitta kamaytirib qo'yamizmi yana? Endi aka, 27 yandan qo'ysakchi aka? endi undan sal to'g'ri kelmay qoladimi To'g'ri deyman. kelmay qoladi. Endi aka, buni nimasi bu bozor aka. Ha, bo'ldi. Aka, Kelishamiz. sotamiz vaqti kelsa aka. Ha. Men undan kami yo'q deya olmayman aka. Xo'p. Savdolashamiz ekan akalar, lekin borib narx talashyapmiz akalar, semental yana qayta aytaman, oqtarganingizda chiqmaydigan narsa. Haqiqiy tonna bo'ladi. Eng ozg'in kichkinasini ham aka chiroylilab boqsa bo'ladi. O'ylagan narsasi bo'ladi. Bitta pakana bo'lib qotib qoladigan molni o'zi yo'q aka. Gap yo'q. To'g'ri, quyuq suv qo'yamizmi hammasini? Endi aka bular narxi to'g'risi hisoblab ko'rmadim. Ha, 28,5 dan bu to'rovi, to'g'rilasi. 26,5 dan kami bor bu to'rovi. To'g'ri. Mana bularni 25,5 dan uchovi. To'g'ri, uni ham qo'shib qo'ying, ularni ham qo'shib qo'ying endi. Bo'ldi, ola ham ketaveradi aka. Bu narxini nechi pul dedik? Buni aka 24 million 500 ming dedik. 24 million 500 24 da bu ham aka. 24. 24 ga kirib boraveradi aka. Shuni demoqchi edim hozir ichimda. To'g'risi endi ja Aka, 24. shuncha molni ichida bu qiyishmaymiz, beraveramiz. 21 aka. ta bo'lyaptimi soniga? 21 dona. Akalar bitta narsada mana havo rosa isiyapti hozir. Novvoslar 3 oy, 2 oy, 4 oylikda olib yeb yemlab yuborish kerak. Turishini qarang ularni. Mashalloh. Lekin yana qayta aytaman, semental olgan odam yutadi. Hozir 27 yamga gaplashib ko'ramiz deyishdi, lekin olinglar akalar yutasizlar mana shu novvoslarni. Oqtarganingizda chiqmaydigan narsalar bular. Mana chiplar akalar. Toza rossiyskiy variantlar. To'g'rijon, YouTube'ga qo'yilgan bo'lsa, Qo'ying aka, bugun aloqaga chiqishaversin. Portlar bugun ha, sementallar bilan xudo Xudo xohlasa. xohlasa aka. Olgan ham sotgan ham baraka Xizmatdamiz, telefon qilishaveradi aka. Kechqurun Rahmat ham aka. 11, 12 da ham telefon qilishaversin, aloqada Sraz bo'lamiz. qo'yaveraman aka. Bo'ldi aka.